Bugungi videomizda biz sizlar bilan 100dan 1lar va 10dan 1lar kabi mavzularga doir bilimlarimizni yanada oshirish uchun bir qiziqarli va murakkabroq bo'lgan misolni yechishga harakat qilamiz. Va bu videomiz biroz sizga qiyinroq bo'lishi mumkin, shuning uchun diqqat bilan kuzating. Bugungi misolimiz bizda 8.38 ayrilgan 4.154 ga teng bo'ladi va mana shu misolni biz ikki xil usuldan foydalangan holatda yechishga harakat qilamiz. Misolni yechishni boshlashdan avval har doimgidek videoni shu joyda to'xtatib turing va misolni o'zingiz mustaqil yechishga harakat qilib ko'ring. O'ylaymanki, misolni mustaqil yechib bo'ldingiz, ana endi birgalikda yechishni boshlaymiz. Men birinchi navbatda mana shunday misollarni ko'rganimda miyamda avtomat ravishda mana shu misolni qanday tasavvur qilaman. Qanday tasavvur qilsam, shunday yozishga harakat qilaman. Men 8.38 ayrilgan 4.138 deb tasavvur qilaman va qolgan qismni ham, ya'ni 4.154, 4.138 ayirsak, bizda 0.16 soni hosil bo'ladi va mana shunday bo'laklarga bo'lgan holatda nega aynan 4.138 bo'lagi desangiz, bu yerda ahamiyat bering, biz ayirmoqchi bo'lgan son 8.138. Agar men 38 larni bir-biridan ayiradigan bo'lsam, menda 0 hosil bo'ladi. Va bu yerda 0.16 ni qanday qilib tezda hisoblashimiz mumkin? Bu yerda 38 ga 2 ni qo'shsak 40 va 40 ga yana 14 ni qo'shsak 54. 14 ga 2 ni qo'shsak 16, ya'ni 0.16 soni hosil bo'ladi. Mana shunday, ya'ni tez va aniq ravishda miyangizni hisoblashga o'rgatishingiz kerak va bu albatta ko'proq misollarni yechish orqali amalga oshadi. Ana endi bu yerda birinchi navbatda nima qilamiz? Birinchi navbatda biz butun sonlardan butun sonlarni yuzlar xonasidan yuzlar xonasini ayirib yuboramiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, men bu yerda hozir sizlarga mana bu 8 dan 4 ni ayiraman. 8 dan 4 ni ayirsam, ular butun qismlar va 4 degan natija hosil bo'ladi. Va mana bu 38 lar qoldi, ya'ni 100 dan 1 lar xonasidagi 38 lar, 38 dan 38 ni ayirsam 0 va bu yerda 0.10 da, ya'ni 0.16 ning o'zi qoldi. 4 dan 0.16 ni qanday qilib ayirishimiz mumkin? Buni ham biz 4 ni bo'laklarga bo'lgan holatda ayirishimiz mumkin. Aytaylik, mana shu 4 ni men 3 qo'shilgan deb yozib olaman. 3 qo'shilgan 100 ta 100 dan 1 lar. 100 ta 100 dan 1 lar deb yozib oldim. 100 ta 100 dan 1 lar va mana bu 0.16 ni esa men 16 ta 100 dan 1 lar ko'rinishda yozib olsam, 16 ta 100 dan 1 lar, bu yerda ta qolib ketibdi. 16 ta 100 dan 1 lar va buni, ya'ni to'liq yozishimning sababi sizlarga tushunarli bo'lsin dedim. Va 100 dan 16 ni ayirsak necha? 100 dan 16 ni ayirsak bizda 84 hosil bo'ladi va bu 84 ta 100 dan 1 larni ifodalaydi. Ya'ni 100 dan 16 ni ayirish bizda unchalik ham murakkab emas. Ya'ni 84 ta 100 dan 1 lar natijasi hosil bo'ladi. Mana bu yerda ham biz 4 dan 0.116 ni ayirib natijani hisoblashimiz mumkin edi. Aytaylik, 4 dan 0.116 ni ayirdik degani biz 3.184 natijasiga ega bo'ldik deyishingiz mumkin. Mana bu yerda biz o'shani amaliy ravishda hosil qilyapmiz. 84 ta 100 dan 1 lar bizda 0.184 ga teng va 3 ga 0.184 ni qo'shadigan bo'lsak, 3.184 natijasi hosil bo'ladi. Ya'ni biroz avval aytgan natija 3.184. Mana shunday qilib hisoblashimiz mumkin ekan. Ko'rib turganingizdek, bu mana shu misolni yechishimiz mumkin bo'lgan usullardan biri edi. Ana endigi navbatda kelinglar ikkinchi usul bilan tanishishga harakat qilamiz. Buning uchun biz birinchi usulda foydalangan ya'ni mana shu, ya'ni amaliy natijalarni o'chirib turamiz albatta, chunki bu yangi usul bo'lgani uchun kelinglar biz yangiroq bo'lgan ya'ni toza bo'lgan doskadan foydalanamiz. Ana endi bu yerda ham biz 8.138 dan 4.154 ni ayirishimiz kerak bo'ladi. Va buning uchun qanday usuldan foydalanar ekanmiz deb qiziqib turgan bo'lsangiz, bu yerda men har bir xonadan har bir xonani ayirib chiqish usulidan foydalanaman deb javob beraman. Ya'ni bu yerda nima qilmoqchiman?
Bu yerda men mana bu 8 dan 4 ni ayiraman birinchi navbatda. Ya'ni 8 dan 4 ni ayirsak necha hosil bo'ladi? Bizga hozircha qiziq emas. Ya'ni men butun qismdan butun qismni ayirib oldim. Ana endi 8 dan ya'ni 8 dan ayrilgan 4 qo'shilgan. Ana endi 10 dan 1 lar xonasiga o'taman. 100 dan 1 lar demoqchi edim. 10 dan 1 lar xonasida 3 va 5 turibdi. Demak, bu 0.3 ayrilgan 0.5. Qo'shilgan, ana endi qo'shish belgisini qo'yamiz va 100 dan 1 lar xonasiga o'tamiz. 100 dan 1 lar xonasida esa bizda 8 va 4, bularni ya'ni 100 dan 1 lar xonasida ifodalaydigan bo'lsak, 0.8 ayrilgan 0.4 ifodalari hosil bo'ladi. Ana endi sizlarda 8 dan 4 ni ayirishda hech qanday muammo bo'lmaydi. 0.8 dan 0.4 ni ayirishda ham hech qanday muammo bo'lmaydi. Lekin mana bu yerda 0.13 dan 0.15 ni qanday qilib ayiramiz? 0.13 ning ichida 0.15 dan hech qancha yo'q-ku. Bunday holatda biz mana bu birlar xonasidan qarz olib berishimiz mumkin. Buni biz sonlarni qo'shishga doir misollarimizda ko'p ko'rganmiz, ya'ni qarz olib berishni ustun holatida ham agar eslasangiz va bu yerda ham xuddi shu usuldan foydalanamiz. 8 dan qarz olib beramiz, 8 dan 7 ta qoladi, 8 emas ana endi birlar xonasida va 7 qo'shilgan 10 ta bu yerda 10 lar xonasi yoki 10 dan birlar xonasi deb yozib olaman. 10 dan birlar, ya'ni bu yerda 7 qo'shilgan 10 ta 10 dan birlar bizda 8 ni hosil qiladi va mana shu 10 ta 10 dan birlari mana bu yerga 0.13 ga qarz olib beraman va bizning misolimiz biroz boshqacharoq ko'rinishga ega bo'ladi. Ya'ni 7 ayrilgan 4 bo'ladi ana endigi navbatda. Qo'shilgan 10 ta 10 dan birlar 10 ta 10 dan birlar deb yozib olaman. 10 ta 10 dan birlar va bunga biz qo'shishimiz kerak bo'ladi 0.3 yoki 3 ta 10 dan birlarni. 3 ta 10 dan birlar menimcha menda joy bilan bir qancha muammolar bo'lmasa bo'ldi. Chunki mana bu ya'ni 10 dan birlar yozuvi ancha joyni olib qo'yapti. Ana endi bu yerda biz 5 ni yozamiz. 5 ta 10 dan birlar, 5 ta 10 dan birlar va 0.5 ni men 5 ta 10 dan birlar deb yozdim va bu yerda kelinglar mana bu 0.8 dan 0.4 ni ayiradigan bo'lsak, ya'ni 0.8 dan 0.4 ni ayirsak, 0.4 ga teng bo'ladi. Demak, bu yerda biz qo'shishimiz kerak 0.4 ni. Mana ko'rib turganingizdek, sizlarga ko'rinyapti degan umiddaman va ko'rib turganingizdek, biz barchasini xonalarda ifodalab oldik, ana endi hisoblashni amalga oshiramiz. 7 dan 4 ni ayirsak, bizda 3 ga teng bo'ladi va bu yerda 10 ta 10 dan birlarga 3 ta 10 dan birlarni qo'shsak, 13 ta 10 dan birlar, 13 ta 10 dan birlardan 5 ni ayirsak, bizda 8 ta 10 dan birlarga teng bo'ladi. Va eng so'ngida 0.4 ni qo'shib qo'ysak, bizda 3.184 natijasi hosil bo'lar ekan. Kelinglar, mana bu 4 ni oq rangda ifodalaymiz va mana bu yerga 3.184 deb yozib qo'yamiz. Mana shu bizning eng so'nggi natija edi. O'ylaymanki, tushundingiz.